Dasturimiz davom etadi. Bugun Olii Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Majlis davomida millionlab haydovchilar uchun muhim bo'lgan qonun loyihasi ham muhokama qilindi. Navbatdagi lavhada Olii Majlis Qonunchilik palatasining majlisida muhokama qilingan muhim masalalar haqida so'z boradi. Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisida mudofa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi mas'ullari tomonidan qonunchilik tashabbus huquqi asosida tayyorlangan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasiga tegishli o'zgartishlar kiritishni nazarda tutuvchi qonun loyihasi muhokama qilindi. Unda transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polisi yonida bo'lmagan haydovchilar transport vositalarini boshqarganda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlar tomonidan transport vositasini ushlab turishni bekor qilish nazarda tutilmoqda. Bir qator mamlakatlar amaliyotini o'rganganimizda, agar ma'lum bir vaqt beriladigan bo'lsa, o'sha vaqtda kelib hujjati aslida borligi yoki uyda biror joyda qolib ketganligini kelib ko'rsatadigan bo'lsa, o'sha jarimalar qo'llanmasligi bo'yicha amaliyotlar bor. Biz shu bo'yicha ham mana shu o'zgartirish bo'yicha shuni ham ko'rib chiqishlarni taklif bergan edik. Yaxshi bo'lardiki, real o'sha holatdan kelib chiqib ishlansa. Chunki ba'zi holatda uyda ham qolib ketadi yoki qayerdadir esda chiqib qoldirishi mumkin. Xalq uyi vakillarining fikricha, avtotransport vositasining sug'urta polisi yo'qligi uchun transport vositalarini ushlab turish amaliyotining bekor qilinishi natijasida bunday qoidabuzarlik holatiga nisbatan jazo bazasini qisqartirish hamda fuqarolarning mulkka bo'lgan huquqlarini kuchaytirish, bu orqali esa korrupsiyagan holatlarning oldini olish imkoni yuzaga keladi. Deputatlar shuningdek Toshkent shahri tarkibida Yangi hayot tumanini tashkil etish to'g'risidagi masalani ko'rib chiqdilar. Yangi tumanni tashkil etishi Toshkent viloyati va Toshkent shahri chegaralaridagi muammoli masalalarni yechish, aholi turmush darajasi sifatini oshirish, infratuzilma hamda yo'l xo'jaligini tubdan yaxshilash imkoniyatini beradi. Majlisda shuningdek Namangan viloyati Namangan shahar tarkibida Davlatobod tumanini tashkil etish to'g'risidagi masala ham muhokama qilindi. Deputatlarning ta'kidlashicha, bu o'zgarishlar hududda yangi infratuzilma obyektlari barpo etilishi hamda aholiga xizmat ko'rsatish tizimining yanada yaxshilanishiga xizmat qiladi.